İyi iyi, okey, ehtiyat bo'ling. Mashinalar salkamaysin. Okey, peshohod znak. Mani o'tkazib yuborishga majbur. Bu yerda men prokman. Ikkala qo'l va oyoqlarning yopiq sinishi, chap qo'l suyaklarining ochiq sinishi, qovurg'alar sinishi, yorilishi, chap yelka tos suyagining sinishi, sinish, yorilish hissasini aytganda bemor bir umr nogiron bo'lib qolasiz. Shopir urvoradi, qamaladi, chiqadi. Lekin siz bu holatdan chiqa olmaysiz. Zato profsiz.